Navbatdagi jarrohlik amaliyotimiz aylana qoqilib blefaroplastikasi tibbiy ko'rsatmaga ko'ra bemorimiz ko'rib turibsizlar qanaqa ortiqcha to'qimalari ko'zlarga soya qilib ko'ruv maydonlarini toraytirib turibdi и juda chuqur ajinlar paydo bo'lgan. Bularni hammasini bartaraf etamiz. Bu ko'zlarda asimetriya juda berijinli. Qoshlari ham tepada ko'rib turibsizlar. Maksimal ko'zlarni chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Kuzatib boringlar, natijalarni ulashamiz. Hammaga rahmat. Aziz navbatdagi aylana qoqilib blefaroplastikasini yakunladik. Bemorda ko'zlarida juda ham kuchli asimetriya bor edi, juda chuqur ajinlar paydo bo'lgandi. Grijalari ham yaxshigina shakllangandi. Ham ichki o'rta tashqi qismlarda grijalari bor edi. Hamma ortiqcha grijalarni oldik. Tashqi ularni ko'tardik. Terim nozikroq ko'karishga moyil deb ogohlantirganlar, ozgina ko'kardi. Bu maksimal akkuratni ishlashga harakat qildik. Tak. Ujro asimetriyalari ham sezilmas holatga kelgan. Qanaqa silliq bo'lganiga baho bersanglar bo'ladi.